Alaykum, aziz hamyurtlar. Moskvadan Toshkentga navbatdagi reysimiz mana. Yo'lovchilar ketmoqchi bo'lganlar mana. Avtobuslar ideal holatda. Yo'lovchilarimiz sekin asta-sekinlik bilan o'z joylarini band qilishmoqda. Moskvadan Toshkentga, Sankt-Peterburgdan Toshkentga. Kimdan kim ketmoqchi bo'lsa, mana bu yerga o'tiringlarchi. Kim bor ekan? O'tiring. Er xotinmi? O'tiringlar, o'tiringlar. Kirib turing. Ha, kiring, kiring. Bo'ldi, kiring. Kim ketmoqchi bo'lsa, bemalol murojaat qilinglar. Moskvadan Toshkentga, Sankt-Peterburgdan Toshkentga reyslar. Ukamiz mana chiqmoqda. Assalomu alaykum. Shoshlimikan? O'tirib turaylik hozir, любой место. Qani место? O'ting orqaga. Ishonchli aka, mana rahmat, Xudoga shukur. Ketyapsiz? Ketyapmiz, rahmat. Ketyapsiz? Akalarimiz. Polvon, nima deysan? Yaxshimi? Nima deysiz, aka? Boshingizga rahmat mana. O'tiring, mana место, mana свободный, o'tiring. Свободный место ga o'tiraveramiz. Любой место ga. Moskva, Toshkent, Sankt-Peterburg, Toshkent. Kim ketmoqchi bo'lsa, bemalol murojaat qilinglar. Layklarni bosamiz, kommentariyada tezda qoldiramiz.